Necha pulga qo'yapsan? Necha pul pulga olib qolasiz shunda? Necha pulga? 50 mingga. 50 mingga 1000 so'm. Nima sababdan endi? Video qilyapman. Ha, video qilyapman. Blogerman-da aka. Men olma. Nima sababdan? Nimasi u endi? Aynetdan kartamga tashlab to'lov qilib berganim uchun. Aka, Aynet uslugasini. necha pullik solyapsiz? Necha pullik qo'ydingiz? Necha pul beryapsiz? Necha pul olib qoladi? Bilmadim 50 ming beradi. 50 ming deb qo'yaman dedim. Ben 50 ming. 1000 so'm. 1000 so'm usluga olib qolaman. Zo'r biznes topibsizlar-da. Siz paynetmisiz shuni? Aynet. Oddiy paynetsiz. Bashi zo'r bo'lyapti-da mana-da. Bu yoqqa boryapti, naqd pul beryapti, naqd pul olmasdan bu yoqqa beryapti. Alaykum assalom. Rahmat, xudoga shukr. O'zim maytda bo'layotgan vositani videoga olib tarmoqqa qo'yaman. Bo'ldimi? Xolosmi? Xullas mana qayerdan kelyapti? Kimnidir kartasi bor, kimnidir kartasi yo'q. Kelyapti, naqd pul bu yoq olmayman deyapti, chek beryapti, bu yoqqa chiqarib beryapti. Bu yoq 1000 so'm evaziga solib qo'yyapti. Mazza-da вообще. Hali bitta ish o'rin yaratishmi bu? Siz ham naqd pulmi? Ha? Mana bu ham naqd pul ekan.